Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Realligimizga nazar programmamizning 20 sonini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, albatta uzun bir vaqtdan keyin ko'rishdik. Ilgari 19 qitim, 19 son programmamizdan keyin programmamizningki aziz mehmoni doktorning o'qish ishlarining kinoyati ciddi paytirga kelib qolganligi uchun bir mazgil to'xtatib turgan bo'ldik. İnşallah bugungi 20 sonimiz bilan bundan keyin amal ba 3 haftada bir qitim, hech bo'lmagan vaqtida cho'qim bir oyda bir qitim Allah ömür bersa bu programmamizni davomlashtirishga tirishimiz. Tünügün e'lonimizda bergandek bugungi temamiz, mehmonimiz ham hammalar tanishib bo'lgan Ankara'daki Uyghur Tadqiqat İnstituti tadqiqotchisi yazgıcı doktor Abdurahim Davlat efendimni taklif qildik. Qimmatli vaqtini chiqarib ziyoratimizni qabul qilganligi uchun oldindan ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz. Aleyküm selam. Şu uzun vaqtlarda görüşmey qaldık. İnşallah bundan keyin şu qarinlik davamlaştırışqa Allah nasip qilsin. Sizlarga rahmat aytaman. Rahmat. Qadrli ko'ruvchilarimiz, bugungi temamiz e'lonimizda bergandek bugun ixtiyoriy qulluqning namoyandasi Xitoy yemeklari haqida to'xtalganligimizni tünügün e'lon bergandik. Albatta istiqlol ko'rurmanlari bilisizlar. Muhacirat hayotimizda yillardan buyon shu bir kasallik. Buni ham har qanday ekranda odam ba'zi deyishdan xijil bo'lgan ishlardi, nomussizlik, qashshoqlik demdik hamda. Diniy olimlarimizni taklif qildik. Tibbiy nuqtadanmi hatto olimlarimiz bilan birlikda Xitoyning shu oshxona, do'kon, u bu yerda setilayotgan bu paskuni yunda axlatlarni bizdek qatliamga uchrayotgan shundaq bir fojiani yashayotgan bir millatninki aslida bundaq bir temada suhbat qilish uchun bugun o'ltirmasligimiz kerak. Normal bo'lgani bu yani. Buni xiyolimizga keltirmasligimiz kerakdi. Ammo buningga majbur bo'lib qolyapmizda hamda qanchadan qitim diniy nuqtadan olimlarni taklif qildik. Tibbiy nuqtadan uninki ichidagi bu axlat yundularning ichidagi paskina harom narsalarning bor ekanligini ham doktorlarimiz o'tirib qo'ygan bo'ldi. Ammo nima sababdan keyin pat ijtimoiy fikr vositalarida hali hattoki normalda diniy halal haram narsaga diqqat qildi deb sirtdan qaramoqqa qaraldigan insonlarning ichidanmi bu axlat chavolarni setayotgan yoki shuni iste'mol qilayotgan va buni ayblab ijtimoiy fikr vositalarida o'tirga kun tartibga kelgan vaqtida yana buning chaparmanlari har xil insonning ko'nglini erishtiradigan shaklda bahona sabablarni o'tirga qo'shib tirishayotgan bir ahvolni realligimizni ko'ryapmiz. Shunga bilgan bu temada to'xtalish uchun o'ltiribdik. Doktor, bevosita albatta bo'layotgan ishlarni anglab kelyapsiz sizmi ijtimoiy fikr vositalarida. Mushu yaqinda shu masala biroz kun tartibga kelgan bo'ldi. Shunga bu realligimizdagi bu ko'rib turayotgan bu ahvolni qanday tushunamiz siz janob? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Endi mening qarashimcha bu xil Xitoyda ishlangan mahsulotlarni iste'mol qilish havasidan qutulolmaslik. Bir nəhayət çoğunqur bir mustamlikada shakllangan qulluq zihniyatining bir ifodasi deb o'ylayman. Xo'sh. Biz zamonimiz Qur'oni Karimda şu Bani İsrail qissasini ya anladık ya o'qidik. Qur'oni Karimdagi Bani İsrail qissasida bizning diqqatimizni ajoyib tortadigan bir voqea bor. Biz bu yerda bu qissani hammani so'zlab bo'lolmaymiz, ammo bizga munosabatli bir taraf bor. Ayni vaqtda Musa alayhissalom Allah tarafidan vahiy nozil qilinib payg'ambar bo'lgandan keyin turtdi yanında. Anandan keyin bu Misrga avatildi. Misrga avatilishga cho'ng maqsadlarning biri amaliyotda shu Fir'avnning zulmi ostida uzun yoki qul bo'lib jafo mushaqqat chekayotgan, zulm ko'rayotgan shu İsrail
oğullarını, yani Bani İsrail kavmini kutkuzuş o mühim vazifelerden biriydi. Şuna Musa Aleyhisselam evetildi, Musa Aleyhisselam o yerki badi bir kadar mücadele buldu Firavunlar, onu biliriz. Şuna Allah'ın uğurlaştırışı ve yardımı bilen ola Musa Aleyhisselam'a erişip, bazı Kızıldeniz'de kesip ütüp Firavun'dan kurtuldu. Firavun'dan kurtuldu, Firavun Kızıldeniz'de suda halak kılındı. Hemen bu Musa Xoş. Aleyhisselam hakkındaki çok bir ramka. Hem de bu biz kelmek şu an nokta da bu kurtulganlık. Yani Ben İsrail o en çok düşmanı bolgan Firavun halak kılındı. O Mısır'daki o Japan müşakkatlik o kulluktan o kurtuldu. Şuna olan Allah Sure Taha'da şu Beni İsrail kutquzulgandan keyin nazil kılgan bir ayet var. O ayette munda deydi. Ey İsrail evladı, ey İsrail evladı. Biz sizlarni hakikaten sizlarni düşmanlardan kutquzduk. Xoş. Şundaqla kutquzup sizlar turadigan bir yer. Yani şu Turtağının 10 tarafını sizlar turadigan hazır makan kıldık. Endi bu Turtağı qayerda desa, amaliyotda bütün iş başlangan yer. Yani Musa Aleyhisselam'a tunji qatim Allah peygamberligini bildirgan vahiy nazil qilgan yer. Endi Bani İsrailni dal aşı vahiy nazil qilingan tog'ning 10 tarafida turg'izdi. Ve onundan keyin dedi ki sizlarga hamda yani siz yaşaydigan bir makan düşmanlardan qutqizdik. Yaşaydigan makan verdik. Endi nima yeymizkin deb ham qolmanglar. Sizlarga biz taranjibin bilan budunni tushirib berdik dedi. Yani Bani İsrail yeyişi uchun taranjibin bilan budunni tushirib berdi. Endi bu Sure Baqaradagi yana bir oyatda bu Bani İsrail kavmining Allah bu terencibin bilan budunni maslarga tushirib berdim degandan keyin ularning qanday inkos qaytarganligini ko'raylik. Şuna bilan Allah yana şu Sure Baqaraning 61-oyatida deydi. O'z vaqtida sizlar Sinachularda terencibin va buduni bilan uzuqlanayotgan vaqtinglarda sizlar Musoga dedinglar dedi. Musoga dedinglar. Musa biz bir xil yemeklikka chidab turolmadik. Sen biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlaridan tarxamak, samsak, yesimoq, piyozlarni o'stirib bersin dedi. Musa alayhissalom dedi ki, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar. Ya'ni sizlar o'sha piyoz, samsak, ko'ktatni o'sha taranjibin va budunidan ortib ko'ramsizlar. Bo'ptunda sizlar bir shaharga kelinglar, shu yerda tiligininglar bor deb Musa alayhissalom aytdi. Ko'ngli yerim bo'ldi. Şunu bilan ular xorliqda va muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishli bo'ldi. Onun keyin yana bir oyatda, yana bu Sure A'rofning 160-oyatida Allah yana tilga oladi. Ularga bulutni soyvan qilib berdik. Ularga taranjibin bilan budunni tushirib berdik. Hatto ularga aytdikki, sizlar biz rizqlantirgan lazzatliklar, go'zal narsalarni yanglar. Deb shunda dedi. Ve ondan keyin bizga ular bu ne'matlarga nonko'rlik qilib bizga ziyon solmadi. Ammo o'zlariga o'zi zulm qildi. Qanday zulm qildi? Üstüdeki oyatda deganiga o'xshash, xorliqda, muhtojlikda qoldi. Endi bu yerda biz bu tarixiy sahnani ko'z oldimizda jonlantirsak, Bani İsrail qavmi burun nima ish qildi? Qutulishdan burun Bani İsrail qavmi Firavunning tapını ostida dastlab chayinayotgan, qul qilinayotgan, zulm qilinayotgan bir qavm edi. Xoş. O'g'illari tirik qoldirilib, qizlari o'ldirilgan bir qavmdi. Endi ular amroq ular ba'zi yig'ish kelib ketgan u piyoz, samsak, yesimoqlar amaliyotda bu Bani İsrail qavmi shu Firavun davrida qulluq vaqtida shular yeydigan yemeklikdi. Shular yeydigan yemeklikdi. Amaliyotda Bani İsrail bu yerda erkinlikka erishib, Alloh ularga ular yeydigan yemeklikdanmi bir yaxshi yemek tushirib bergan vaqtda ular yine o'zining qulluqdagi yemekliklerini segindi. Men bu oyatning tafsirini Nu'man Alixon ustoznikidan anglab aytdim, ilhom oldim.
O Nu'man Alihan şunda dedi. Ameliyatda o sığıngan o tamakla mahiyette şu kulluk hayatını sığınıyor. Hoş. Kulluk hayatını sığınıyor işte. Bu hudurki bir türmede uzun yatkan birisi değil. Mehbuslukta. Ameliyatı türmeden tamak dünyada naçar tamak olduğu hem de. Hoş. Şular türmeden çıkandan keyin bir mezgil ötkende ba'zida türmedeki tamakni sığınıp kaldı şu. O degan bir ash tamoqlarmi bo'ldi ekanda. Amaliyotda ular tamoqni emas, tamoq yeyilgan muhitni ma'lum darajada uning ruhida izdolar qolganligini ko'rgan bo'ldim. Men beshimdan o'tgan bir narsani desam, biz 1992 yildan 95 yilgacha Qo'ta viloyatlik Darul Ma'lumda o'qidik. Men o'qidim shu yerda. Menimcha shu maktabda o'qigan nurg'un bolalarga o'rtaq bir kechirmish bo'lishi mumkin. O maktabning tamoqi hamda haddan ziyod nachar. Hoş. Hem nachar desak deymiz endi faqat yo'qdan yaxshiroq desak endi selishtirib olmaydi. Ammo boshqa maktabga selishtirgan vaqtda maktabning tamoqi atiylikda qaynoq suv bilan bir parcha kakcha, tushdi suyqash, kechdi mo'mi bilan sayar. Biz 3 yil shu tamoqni yedik. O'qish bitirgandan keyin qiziq bir ish esimda. Og'aylar bilan birga kelib qilib spend o'qigan bolalar bilan. Bir necha yildan keyin turib, "Shu suyqashni sig'indiq" deyishdi. Ya'ni shu biz shu chog'da nəhayət qutuluşunu xalaqan yigimiz kelməyən suyqaşını biz sığındıq aslında. Əməliyyatda bu yerdəki bu Bəni İsrail'in onu sığınışı, yəni Allah düşürüb bəgən nimətini qayırıb qoyub durub, az sığınğan tamağı burun yep göngən tamağı. Yəni o burunqu turmuş adətini sığınadı. Burunqu turmuş adətində sığınadı. Allah ularga burunqu nərsələrini bəmək, yeni bir nərsə bir iş arqılıq, ularni yeni bir erkinlikka adətlendirishni maqsad qiladi. Və ularga erkinlikni o'zining bir rohat rayonidan chiqish bilan, muayyan badal to'lash bilan anadagi tetiladigan narsa ekanligini so'zlaydi. Demak, bu asli uzoq muddat mustamlikada qulluqda yashagan millatlarning tashlaydigan bir qilmish ekanligini biz Bani İsrail qavmining bu qilmishidan ko'ra olishimiz mumkin. Endi biz o'zimizga tatbiqlagan vaqtimizda Xitoyning mustamlikasida yashagan uzun bo'ldi. Hozir nurg'un men dastlabda anaqa vaqtda bir xil g'alaytilik his qildi. Bularmi xunniyo deganga o'xshash ichimliklarni do'konlarda sotilayotganligi. Andan keyin aniqlam Xitoy markasi besilgan, Xitoy zavodlarida ishlab chiqilgan Pentoza va undan boshqa tayyorchib, undan boshqa Vaqaqa shirkati ishlagan bir ADG'ni deb aytdi. Intayin biz vatanda vaqtda jon narsa, sog'lomlikqa ziyonli narsa deyotgan shu narsalarni bu Turkiyaga ech qilayotganligi, setilayotganligini anglagandan keyin men aytdi. Cho'chidim ham. Cho'chidim desam, oddiy bo'lishi mumkin bu gapni hissiyotini ifodalash uchun. Kichik gap qoldi. Hangtan qoldik desak bo'lishi mumkin. Endi men bu oyatni o'qib, bu tafsirini ko'rgandan keyin, amaliyotda bizmi bu erkin muhitda siqilib etibmiz. Erkin muhitning ne'matlari bizga qul yashagan vaqtdagi turmush odatlarimizni, ko'ngan xuylarimizni dahi o'zgartirmabdi. Hatto biz hala shu holatni sig'inib etibmiz. İçimizdeki bu sevinç bilib bilmay bizning elimizga hukmronlik qilib, balkim shu narsalarni yeyishni, shu narsalarni sevinishni ichki jihatdan ta'sir ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Endi bu o'ylasa bir tarafdan dushmandan qo'rqish, bir tarafdan dushmanning idib bergan narsalarini omra qo'yib qilish va odatlanib qilish. Naydi ajoyib bir ish ekanligini. Hatto bu nuqtani aytgan vaqtda haqiqiy qulluqni bizning tashqi dunyomizda emas. Biz yashayotgan davlat bir siyosiy tuzumdan bekrak haqiqiy qulluqning ichimizda ekanligini ko'ramiz. Ya'ni Bani İsrail gerçi Musa alayhissalomga ergishib Firavundan qutulgan bo'lsa-mu, ularning ruhiy dunyosi hala Firavundan qutulmagan. Ularning ma'naviy dunyosi hala Firavun hukmronligidagi o turmushdan to'liq qutulolmagan.
Demek bizning mi shunda bo'lyapti? Bizmi qutulolmayapmiz? Bizmi qutulolmayapmiz? Bu biz ba'zi deymizki davoyimizga eng cho'ng to'solg'u nima? Davoyimiz uchun eng cho'ng to'solg'u nima degan vaqtda ba'zida bizning davoyimiz uchun eng cho'ng to'solg'u ba'zi vaqtda deb o'ylayman. Bugungi dunyo tuzilmasi bo'lmasligi mumkin. Hatto ba'zi Xitoyning o'zi bo'lmasligi mumkin. Bizga davoyimizni eng cho'ng to'solg'u bo'layotgan narsa ama shu bizning menimizni hukmronlik qilgan shu dag'aydi cho'nqur yildiz tortib ketgan shu qulluq zihniyati balkim eng cho'ng to'solg'u bo'lishi mumkin. Bir mustamlaka tadqiqotchisidan birisi var. Hozir ismini eslayolmadim. Mana shu kitobida bir jumla ko'rgan edim. Mustamlakachilarning eng cho'ng qurollari mustamlaka qilingan xalqning minisi deydi. Ya'ni mustamlakachilar xalqning minisini kontrol qilish orqali ularni davomli qulluq holatida saqlashga hozirgi nurg'un siyosatlar, masalan, bizni 7-8 yil urib so'qib, anadagi ishni ozroq echib berish bilan hozir 7-8 yillik xo'rliqni, jafo mushaqqatni tortgan kunlarni darhol unutib ketgan nurg'un Uyg'ur bor. Ya'ni mushu düşmanlar, üzül-kesil düşmanni düşman deyilmaslik ve özümüzün içindeki bu qulluq zihniyetini yiltizini qumurtenmeslik, paçaklayanmaslik, chet eldeki muhaciretdeki Uyg'urlar to'liq hal qilib bo'lolmayotgan eng qo'rqinchli fikriy tushaklarımızdan birisi bo'lishi mumkin. Men Qur'on oyati orqali Bani Isroil qissasi orqali buni mundaroq izohlay hozircha. Xo'sh, xo'sh. Lekin doktor hamda shu yuqoridagi gaplaringizni anglagan vaqtimda balkim shu biz chiqib ketgandan keyin yoki siz chiqib ketgandan keyin hozirgi vatandagi farzandlarimiz yaslidan tortib akitilgan so'lab mingisi yuyilgan bular balkim Xitoyning tamoqi bulamdi oldiga nemikasi Xitoyning ilg'imay yeydigan bo'lib ketgan bo'lsa hamda mushunda bechora bu millat mushunda assimilyatsiya qilib o'tildi to'g'ri tushunishimiz mumkin ozroq bo'lsin. Chunki bu zulmda mushunda o'zimning nima ish qilayotganini bilmaydi deb hamda. Lekin men o'zimning vatandagi hayotimni o'ylasam, ya'ni normalda dindarni qo'yib turaydi-da, normal ya'ni hech namozmi o'qimaydigan bir Uyg'urningki men bir vaqtim yani Xitoy oshxonasiga masalan unda havas qilishiga, Xitoy oshxonasida tomoq yeyishning fikrining xiyoliga kelganligini men tasavvur qila olmayman shu hamda. Yani Xitoyning yemekliklarini o bu narsani unda suyib yeyish qo'yib u yoqda tursin. Yani ko'ngilishida unda bu narsani yani unda tomoq narsa tilga ilinib qolib qolsa hamda ayib saniladigan bir ish ham. Bundaq bir madaniyatga yetishgan bir xalq biz hamda. Ama bu chet elda yaman g'ing Xitoyning orasida yashamasam, mushada shundaq halal narsaning ko'pligida u narsani tashlab qo'yib, buningga insonning kalqa ya shuncha bola tarbiyadan keyin yani numussizlarcha bu narsani voy bu halal ish qilibdi, uni qilibdi, buni qilibdi, ko'rinmay o'tamiz u bu degandek yani tetiksiz inkoslarning bo'lishi masalan mush setayotganlarni numussizlarcha o'zini aqliga olishi. Yani insan hakikaten ben bu kaçan biz bunda alıp kaldık digisini keltirip dedim de insanın yani. Şu. Önde bu ikinci noktada kuş dikişlik bir taraf var. Birisi hazır yine şu kısını kılçı azraq bir eslevedili. Yani bu Bani İsrail o kadar cık mucize köylü ki şunda ama. Mesela şu Musa Aleyhisselam evetildi, ayet Musa Aleyhisselam'ın assı, sehirgerlerinin assını məğlub qıldı sehirgerlik müsabaqasıda. Firavunның huzurunda. Ancaq o sehirgerler Müslüman oldu. Ondan keyin bir denizde oturduğunu yerib qutquzdu. Yani közülen köygül olduğun acayip mucizelerge guvohlik bergen, şahit bo'lgan turliq. Yanıla o ro'yxat sınıp ketken o narsadan darhol qutulolmadi. Ikkinchisi bir narsani deyish lozim. Bizim vatanning sirtidagi muajiratdagi bu do'konlar setilayotgan ba'zi narsalar menimcha masalan Safaköyni yoki İstanbulni misol olsak hech herkesni u yerda yashayotgan qarindoshlarning mutlaq ko'pi shularni yeydi, ichidi deganlikni bildirmaydi. Mening qarashimcha unda ko'lam unda kengri hammaylar iste'mol qiladigan emas. Faqat shu
anqa bir turkum kishilar Uyg'urlarning ichidagi. İşte haram emasken bu, yani işletilgan moddasi haram emasken bu, tijorat deganni Alloh halol qilgan bu degan, ba'zi bir mana chala fatvo bilanla harakat qilayotgan bir turkum kishilar bor. Xo'sh. Endi ularning kallasidagi masala bu yana boshqa. Ularning kallasidagi masala g'alati darajada boshqa. Masalan deylik, men atrofimizda bunday kishilarni uchirtaman. İsrailiye'nin mallarını, Yahudilerinin mallarını boykot qilishda acayip aktif bir turkum kishilar var. Ama Xitoyning mallarını boykot qilish kelgan chog'da, o'xshash kishilar Yahudilarning mallarını boykot qiladigan qizg'inligini topolmaymiz. Acayip hayron qolarli bir ish. To'g'ri. Ya, bu bir hayron qolarli ish. Mesela ba'zi bo'lgan o tizimliklarni ko'tarib yuruydi. Voy, Mao listede bakken, Mao tizimlikte bakken, Mao Yahudi'nin meliken boykot qilamiz endi. Atallaga hazır kesin şu tizimlikka qarab mal aldigan mallar. Ama Xitoyning mahsulotlari undan siz bir emas. Made in China Xitoyda yasalgan degan xatni o'qimaydi bir narsa vaqtda. Mao bir qo'rqinchli narsa. Shu. Buni tigidni hal qilmasak bo'lmaydigan bir ish. Ama siz degan shu vatanda haqiqatan keyingi vaqtlarda bo'libmi 2000-yillardan keyin Xitoyning qo'li tekkan, Xitoy ishlagan nurg'un narsalarni qat'iy iste'mol qilmaydigan yaxshi bir odat shakllangan. Ammo g'alati hozir u muhitdan ayrilgandan keyin mana bu pastkash odatning chet eldagi kishilarning orasida bo'layotganligi bek ko'ngilni yarim qildi. Bo'libmi? Va o'tganda siz yozdingizmi deymi? Facebook'ga yozgan sizninkini o'qidim. Andikidan Subinur'un yazdığı deydi. Ha, to'g'ri. Şunun qarab, mening bundoq bek ko'nglim yerim bo'lgani, ayollarning yoki dukanchining dukuni tizgindan bek. Safaköy'de dindar Uyg'urlar yig'ilgan bir mahallada. Xo'sh. Yurkini paptek qilib, shuni pukeylarga tizalagan bo'lsa. Demak, Safaköydagi nurg'un Uyg'urlar ashuni setib oldi, yeydi deydi. Agar buni setib olmasa, uni iste'mol qilmasa, u yoki u bir dasmoya tijorat. Shu. Ziyon chiqqan ishni bir kim qilmaydi. Uni yoki tizmaydi, uni sotmaydi bu. Yani ularning setishi demak, bizning erishimiz bunga qazon. Yana birisi ashyoda bir haqni izohlashtimi, haq qattiq gap qiladi degan narsani tap tortmay, qo'pmay, oshkor tizib qila olganligi. Bu yerda liq musulmonlar boyadi. Yo'g'on cho'chqa go'shi dukundan birini eshib o'ltirgan. Dal o'zi shu ya. Adamga o'xshash bir ish. Shu. Aslida bu to'g'ri yo'lda mengayotganlarning qanchalik xatoni darhol xato deb o'ziningki ya'ni ayada pozitsiyamizning qattiq lat ekanligini. Shu. Haqiqatan. Pozitsiyamizning lat ekanligini her daim mushkil narsa tanqidlagan vaqtda bir turkum shapaqchilik chiqadi. Hem de unda degan bilan bu tijorat tursa, hem de jon boqmamdi. Derhal o gap bilan mayadagi dushmandan to'liq uzil-kesil ayrilish, tabarra masalasida muhim masalalar chetga qilib, ayada tijorat emas, bu jon boqmamdi degandek, bu gaplar bilan buni yug'ishtirg'ash odamlar chiqdi. Nurg'un kishilar, hatto nurg'un o'lmadim hatto, buni sukut qildi, ko'zni yumdi. Bu bek. Yani izohlash tasmas. To'g'ri. Sog'liqlimi? Xo'sh, endi shu ahvolni doktor shu o'zimizning yuqorida siz Qur'oni Karimdagi Bani Isroilning qissasini misol keltirib o'tdingiz. O'zimizning tarixidan masalan bir misol keltirish mumkinmi bunday masalaga? Biz bayon deganimizga o'xshash endi asosan shu Jung'arlar Tağartağının janubiga endi 6 shahar rayoniga nesib kirgandan keyin shu 1750-yillarda. O vaqtda yerim mustaqil, yerim mustamlik bo'lgan bo'lsaqmi, ammo Jung'arlarni Manjularning mag'lub qilishi bilan Manjularning hokimiyati, Manjularning istilosiga uchragandan keyin bir qadar to'liqroq mustamlika vaqtimiz deyishga bo'lishi mumkin.
Yani bizden bu müstemlike vaktimizden muddeti intayin uzun. İki əsrdən aşdı. Bu degende 3 əsrге yakınlaştı ya ki ondan hesaplap baksak çıkıdı bu. Yani bu uzak müddetlik bir müstemlikede Uygurlar iktisadi cihette ma'lum derecede belki zor derecede oluşum mümkün. Xitaylar bilen birlikte soğuda kıldı, iktisadi soğuda da Xitaylarga ağır derecede tayandı. Ağır derece. Çünkü Uygurların hepsi dixan emas. Bizning Yeken, Qashqar taraflar, Otish taraflar burundan boshlab tijorat bilan mashg'ul. Bular Yoqup Beyning oldi keyin mesela shu 19-asrning ichida bizning o bo'stonliq shaharlarda notijiq savdo bo'lganligi ma'lum. Xo'sh. Ya'ni iqtisodiy jihatda Xitoylar bilan tijorat qilish, ya'ni ulardan elish va ularga setish. Uyg'urlarning iqtisodiy hayotida Xitoylarning mavjudligidan iborat bu omil bizim tarihteki iqtisadi hayatımızda mühim bir alaylıkını teşkil kıldı. Bir şeyde intayın beni heyran kaldırgan bir vaka var. 1873 yılı Engli'nin 350 kişilik elçiler ömeki Yakup Bey ile münasebet orantış için Kaşgar'a kilidi. Ola Şerif Türkistan 6 ay etrafında kalırdı. Şu vakitte 6 ay etrafında kalan vakitte şu yerdeki xəritəsiz məsul bir eylem var, ismi Bellev. Şu yeni bir eylem Atuş'a girdi. Yakup Bey'in ruhsatı bilen Atuş'unu bir ziyaret kılaydı deb keldi. Atuş'unu ziyaret kılaydı deb kelgenden keyin bu Atuş'un hakimligi bizning Musajan deb bir o'g'li var 25 yoshlik bir bola. Bu Musajan'da yo'lboshchilik qilib qo'ydi. Bu Musajan uni yig'imiga olib bordi-da. Ular. Bundan gapdan gap chiqib Musajan shunda dedi ularga. Men bu Xitoylarga intayin o'ch. Men o'z ko'zim bilan Xitoylarning mening bobomning tirik turg'izib, yurkini sug'urib, tashlab berganini ko'rgan. Ondan keyin mening tog'am, ya'ni dadasining aksi inisi, tog'am deydi. Mening ko'z oldimda Xitoyni chepib etgan. Bu ehtimol 1847-yili Velixon To'ri to'pilimida shuning qatnashgan bo'lsa, keyin Velixon To'ri qochib ketgan, u to'pilam mag'lub bo'lgandan keyin nima qilgan bo'lishi mumkin. Deymiz. Ular o'ch elish uchun asli shu Velixon To'rining bayrog'i ostiga jug'lashganligini Manju hokimiyati o'ch elib nurg'unlarni qirg'in qilgan. Belki bu bola ko'rgan narsa shu. Shuning bilan ammo bu bolaning keyindagi ammasi. Ya'ni o'zining buvisining yurkining sug'urib elinganini tirik tug'izib ko'rgan bir bolaning gapi. Ammo shu Yakup Bey hokimiyati qurilgandan keyin, ya'ni Xitoyga ketgandan keyin tijoratimiz bo'shab ketdi. So'dlar burunqidek yaxshi emas deb o'qtatib soldi. Bu inglizlar mushu dialogni xotirladi. Demek yo'qmi tushundingizmi? Ya'ni sening dushmaningning dushmanlik qilganini ko'rdim. Hozir biz shuni tushunmayapmiz ya. Xitoylar bizni shuncha askalik qilib tursa, biz yana bunday qilyapmiz deymiz. Bola ani ko'rdi. Va u deydi, hozir bozor yaxshi emas. O'xshash gapni bu inglizlarning xotiralari bor. Atush, Yeken, Qashqardagi bozorda ko'rishida nurg'un tijoratchilar bozor burunqidek yaxshi emas. Mal kam bo'lib ketdi deb Yakup Bey hokimiyati olib kelgan vaqtliq iqtisodiy bo'hrondan qaqshaydi. Ya'ni Xitoy davrini seg'inadi. Ushbu desak. Mustamlika davrini tijoratimiz yaxshi bo'lmay qoldi. Men shuni o'qib, o'xshash kamimiz bo'ldi. Hozirmi shunday bu? Hozir nima farqi bor? Ya'ni onun yoqi bo'lgan tarixiy bosqich ichida Uyg'urlar tijorat qilsa, bo'lib hatto shu 49-yildan keyingini deyli. Ya'ni Kompartiyaning istilosidan keyingi vaqtni desakmi,
Uyg'urlar ichida pul topganlar ikki xil shaklda pul topdi menimcha. Ya ularga setib pul topdi, ya ulardan ekilib Uyg'urlarga setib pul topdi. Ya'ni bu tijoratning ikkili beshida Xitoy bor. Shuning bilan mening balki bu xulosam kamchuk bo'lishi mumkin. İqtisadi jihatda Uyg'urlarda ig'ir darajada Xitoylarga bir beqindilik bor. Ya'ni tijorat jihati beqinimiz. Va Uyg'ur jamiyatini masalan bir qatlamga qarab boqili. Dehqonlar yer terish, urug'ni Xitoydan elish, mahsulotni ochliq idorasiga setish qanday Xitoyning qo'lida? Ya'ni Xitoyga beqin. Tijoratchilar bayon degandek Xitoydan akiladi yoki Xitoyga sotadi. Endi boshqa kimlar? Kadrlar. Ular maoshini kimdan oldi? Xitoydan oldi. Ya'ni bizning pukinimiz butunlay Xitoyga bog'langan. Xitoyning qo'lida. Hozir men shuna qo'ydim. Bu iqtisodiy biqindilik Xitoyga butunlay galdan bog'lanib ketishimiz bizning. Bizning ma'naviy biqindiligimizning bir yildizi ekan. Bu nuqul bizniki e'tiqodning tutishib ketganligi bo'lmasdan, balki bu tigi taktidin bir yerlarda iqtisodiy biqindilik keltirib chiqargan bir ma'naviy biqindilik ekan. Mesela hele hem bular Türkiye'ye çıkandı, Çetel'e çıkandı ki Nurgul Uygurlar ticaret kılıp baktı. Onu kıldı, bunu kıldı, Nurgullar ziyan dağıttı. Ama onların içinde bir Türkiye'm Xitay'dan yine ağallar, Xitay'a satkallar, Xitay'dan ticaretini üzmegerler yine puldattı. Bu hem de başka Uygurlar kadar uçururdu. Yani ayırlanmaydı kendine. Yani onlarla setişimiz lazım, onlardan erişmez lazım. Her vakit onlarla bu vakti pul tapaldık, onlardan ayrılıp pul tapanmadı. Şu ben mesela bazı yakın dostlarımızla mı dedim? Ticaret alanlarına Xitoyga beqinmay pul topadigan bir yo'l tepish chet ellik Uyg'urlarga nisbatan eng katta jihatga. Bu boshqa Uyg'urlarga bir umid berishlaydi ekansizlar. Biz Xitoyga beqinmasaqmi yashay oladi ekanmiz bu. Xitoyga beqinmasaqmi biz pul topa oladi ekanmiz bu. Degan ma'lum bir cho'ng inqilobga, bu bir cho'ng yo'l ochishga. Bo'lmasa hozir nurg'unlar bunga qarab, buni qilib pul tepib, pul topolmay yine asosda Xitoyga yuzlanish bor. Siz tasavvur qiling. Biz meseleni yoğuntup bunda oylab bakalım. Ötkende bir sallık malumat karşısın Germaniya ile Xitayning iqtisodiy munosabatida Germaniyaning tashqi savdosining 57%ga yaqinini Xitoy bilan bo'lgan savdosi tashkil qildi ekan. Endi Germaniya har qancha inson haqlarini qo'llaydigan intoy demokratik ajoyib avangard davlat bo'lib ketgan taqdirdami? Masalan, Uyg'urlarga yordam berish yoki Turkiston masalasi haqida deylik. O 57% savdosi beqingan Xitoy bilan bo'lgan savdoni buzish bedeliga biz üçün gap qilarmi? Natayın. Çünkü o Germaniyanın mevcutluğu takışır. Germaniyanın teraqqiyotiga, iqtisodiy kelgusiga taqishilgan cho'g'ish. Shuning uchun Germaniyami tavakkul qilolmaydi. Xuddi shunga o'xshash, siz o'zingizning butun borliqi Xitoy bilan bog'lanib qoldi. Undan bo'lgandan keyin siz Xitoy bilan bo'lgan munosabatda, Xitoyni dushman hisoblashda, ularni qanchalik uzilkesiz dushman hisoblay olasiz? O chuqur qutulishga tegishli, yo'qotishga tegishli bir dushmanmi sizning nazaringizda? Yoki eplab-seplab chiqishib ketsakmi, bir amal qilib yashab ketgan bo'ladigan bir dushman? Bunga javob berish deb bizning iqtisodiy beqindiligimiz bilan o'ntanasib yoki ta'tirdanasib. Biz hech munosabat. Shu sababdan hozir Ürümchidan chiqib turdik, endi vatanning mahsulotlari deb o'tganda birisi vatanning mahsuloti deb bir narsani ko'tarib keldi. Qarasam qepida bir Uyg'ur chiqayotdi. Butunlay Xitoyning narsi. Endi ko'ngil yasabdi bechora vatanning mahsulotini oldi deydi. Hech bo'lmasa Uyg'ur ishlab chiqargan vatandagi ba'zi elektronlik mahsulotlarga bir Uyg'urcha marka, Uyg'urcha yoziq, bir Uyg'ur shirkatining adresi yozilmoqchi. Mesela uni olsam asli to'g'ri tushungan bo'ldi. Hech bo'lmasa vatandagi Uyg'urlarga havli deyishgan bo'lamiz. Ammo u narsa butun Xitoyning ichkiridagi bir o'lkaning bir narsasi vatandan chiqqan narsa. Bu o'zini aldashdan boshqa narsa emas bu. Shu. O'zini aldashdan boshqa narsa emas. Men bu gapimning oxirisini bir narsa bilan tushundiray. Bayan men tilga olgan sura Tahadagi oyatning keyinida biz sizlarga nimani tushirib berdik? Tercümeler bütününü çürpedi degandan keyin
Allah ayeti tehdit salıdır yani. Yani bunda değil. Biz rızık bergen bu narsani yanıla. Bu hakda chektin aşmaqla. Yani vela tetgav fihi feyehill aleykum gazabi. Bu hakda chektin aşmaqla. Eğer chektin aşsaqla sizlarga g'azabim nozil bo'ldi. Sizlarga g'azabim nozil bo'lsa, yo'qolib ketsizlar. Yani ve men yahlil aleyhi gazabi faqad hava. Yani mayadaki bu ayetin arif görüşünü ben sizlarni erkinlikka erishtirdim. Sizlar turgan yerni berdim. Yeydigan tamoqlarni berdim. İçidigan suyuңlar üçün 12 tane taştın 12 bulaqni chiqarib berdim. Hatta aptap qalmasliqinglar üçün, dəldirək yox ekan, aptapni bək isib ketdik demasliqinglar üçün bulutlu soya qilib berdim. Endi mana mushunda turuluq, agar meyadiki vela tetgav fihi bunun da nimada? Yani bu nimetlerini talep qilishda, iste'mol qilishda haddinglarni assanglar, yani men berganga qanoat qilmay, Xo'sh. buningda yana haddidan assanglar, Allohning oyati g'azab bilan deydi. Sizlarga mening g'azabim tushdi. Yani men sizlarga g'azab qilaman. Yani menda bunda bir mantiqliq o'ylash xato emas. O'ylab boqinglar. Bu Bani İsrail kavmiga Allah o kadar nefretlense, yoki o kadar g'azablansa, Firavunning tapini ostida qul bo'lib jafo tortayotgan vaqtda Atay Musa alayhissalomni avatib, ularni qutqizmasdi. Atay ularni odamdek yashashni qutqizdi, payg'ambar avatib haqni bildirdi, islomga chaqirdi, tavhidni o'rgatdi. Allah meyadi nima g'azablanadi? Qutqizib erkinlikka erishtirgandan keyin uning moddiy ehtiyojlarini qondirib bo'lgandan keyin yana xuddi u ne'mat kamigandek bo'ladi. U ne'matlik ulg'a erishib boqmagandek ba'ningda aytilmasanglar endi meni g'azabim keldi. Tugaysizlar. deb aytib ochiqladi. Ammo ustidagi oyatdimi shu. Masalan, bu ne'matlarga nonko'rlik qilish bilan o'zligi zulm qildi. Allohning g'azabiga tegishli bo'ldi. Xo'sh. Allah'ın g'azabiga tegishli bo'lishining eng muhim sababining birisi qutqizilgan, erkinlikka erishtirilgan shu ne'matlarga haq dadida uni tushunolmaslik va qabul qilolmaslik. Yani bu orqali demoqchi bo'lganim shu. Muhojirat qarindoshlarga. Allah mayli qanda maqsadni bizdan kutsin. Allah bizni shu qulluqdan, bizni qarindoshlarimiz oldingi yillarda ham hali ham chekayotgan azobli bir hayotdan qutuldirib bizni erkinlikka erishtirdi. Agar biz mushiyadagi erkinlikdan qadriga yetmasak, biz mishi erkinlikda turib o'zimizning qulluqini sig'insak, qulluq hayotimizni hozirgi erkin hayotning ustun bilsak, mayadagi erkinroq, ammo sal g'urgil hayotdan ayadagi qulluqdigan, Xitoyga yolvorgan, ammo ozgina moddiy jihatdan bayoshat hayotni ustun bilsak, o vaqtda Allohning g'azabi bizga bo'ldi. Mushu oyatni men bizga tatbiq qilib bo'ldi. Oqibatimiz qo'rqinchli bo'ldi. Shu. Hakikaten. Ko'p rahmat doktor. Hakikaten ham deganimizdek shu tijorat masalalarini nurg'un tilga oldingiz hamda shu ham dunyoda misol keltirdingiz. Biz ilgirki suhbatlarimizda va boshqa o'limalarimiz bilan ham insonninki hiç bo'lmasa yani eng aqallisi degisi keldi shu hamda boshqa masalan har xil shu elektronlik mahsulotlar, boshqa kiyim-kechak, ya'ni insonning zuvoniga bevosita kirmaydigan masalalarda balki har xil o'limalarning har xil gaplari bo'lishi mumkin hamda inson majbur qilsa. Aslida eng a'losi deganimizdek, shuningdan men yiroq turib iqtisodiy erkinligimizni, mustaqilligimizni qo'lga olib Xitoyga beqinmay turib qilishga tirishish eng a'lo, eng talab qilinadigan narsa. Uni qilolmadik deydi, masalan, boshqa bevosita og'zimizga kirmaydigan narsalardan bo'lsa-mu, eng aqallisi buningdan har qanday bir Uyg'ur, mayli uni iymoni to'van bo'lsin yo kuchli bo'lsin, buningdan chek-chegarani ayiradigan bir
mavqada turish kerak. Buning hech qanday bir bahonasi yo'q deb qarayman men. Bir Uyg'urningki degan shuncha vala nozu ne'matlarning ichida yashab turib, yana shu paskina Xitoyning yemak ichmak u bu narsani yoki tehdit qo'ldirini sep turib shuningga oshiq bo'lish hamda bu nomussizlikdan boshqa manqurtlikdan boshqa narsa emas hamda. Hamda mushu manqurtlik, mushu nomussizlik, mushu nima desak bo'ladigan mushu axloqsizlikni qanday tugutish kerak sizga hamda? Menimcha bu işte Peygamberimizin bir hadisi var. Buna ait. Bek cık iş bu doğru olduğu da böyleydi mi? Ameliyatı bu hemmimiz bildiğin bir hadis. Nima dese, bir şahsının bazı yaman emelini özü tüzdenmeye kaladı şu, özü vazgeçemeye kaladı. Xo'sh. Hatta vazgeçişini oylasın ama vazgeçemeye kaladı. Ya iradesi acizlik kıladı, ya şeytanın keyine girip gitti. Nima sebepten olsun. Özü aciz gep kalgan vakitte etraftakiler öz rolünü cari kıldırış gerek oldu. Del muşu ma'noda Peygamberimizin hadisida agar sizlar bir yomonlikni ko'rsangiz qo'linglar bilan tuzdinglar. Agar qo'linglar bilan tuzdanmasanglar ig'izinglar bilan tuzdinglar. Agar ig'izinglar bilan tuzdanmasanglar qalbinglarda bo'lsin norozi bo'linglar. Ammo bu shu iymonning eng zaifligi shu deb shunday degan. Endi men bu hadis orqali nima demoqchi desam, masalan, bayam dedim, oshxonalar, tomoqxonalar. Agar bu narsani sotgan bo'lsa, u do'konda bir narsa olmaydi. Qo'limiz bilan tuzitish shu. Ularni boykot qilayli. Sözümüz bilan tuzitishni ular gap qilayli. Ular tunadiganlar gap qilsin yoki kirib gap qilayli. Ya'ni ular atrofdagi Uyg'urlardan egri bir pessimist qilsin. Bir xil yetim qoldirilsin. Açık qilgan ishining amaliy jazosini biz chektirayli ularga, tetitayli. Xo'sh. Menimcha mush hadislar shu. Menimcha mush hadislar. Haliqi endi setibdan o'zining ishi qanday qilamiz desak, bu imonning eng ojizligimiş. Shu. Şu buningda bu haliqi sal qarg'ili bo'ladigan, ko'z yumg'ili bo'ladigan bir ish emas. Ya'ni bir ijtimoiy besim shakllantirish orqali uni o'zi tuzatmagandan keyin uni tuzatishga qistash lozim. Ama ikkinchisi, menimcha bu vazifa o'limalar tushdi. O'limalar muhojirat jamiyatida buningda bir kayfiyat yaratish lozim. O bir ikki o'limal deydigan gap bo'lmasi kerak bu. Nurg'un o'limalar shu to'ylarda, to'y to'kinlarda, ism qo'ygan yerlarda degandan ketkichi hech kimdan chiqib tegmaydigan temalarni tepib so'zlamay. Xo'sh. Dal mushunda jiddiy masalalarni kun tartibini tushirmaslik kerak. Men mishada bir narsa esimga keldi, bu hamda nihoyatda muhim bir masala. Nima desa, bir zaman amaliyotda musulmonlarga va musulmonning o'limalariga shu zamonning o'ziga xos bir vazifa yuklaydi. Bir vazifa yuklaydi. Ben tarixdagi bir misol orqali buni tushuntiray. Şu Memlukiylar davrida İzzuddin ibn Abdussalam deb nom etdi, mashhur bir o'lima ekan. Bu o'limani sultonul ulamo deb ataydi. Ya'ni o'limalarning sultoni deb nom var. Bu odamning bir qancha mashhur voqealari bor. Shu mashhur voqealarning birisi biz oldin qatim bir so'zladik-ku deymi. Shu Mo'ng'ullarni Memlukiylarning ayni Jalut cho'lida mag'lub qilishidagi muhim ideviy omillarning birisi mushu odamning fatvosi. Ya'ni mushu o'limaning fatvosi. Bu adam bunda degan. Bunda bir mashhur bir voqea bor. Çünkü o vaqt qanday vaqt desa 1258-yili Abbasiylar xalifaligi Mo'ng'ullarning Hilaku xon tarafidan to'liq yiqitildi. Shunga Abbasiylar xalifasi Bag'dod to'liq vayron bo'ldi. Bag'doddan keyin navbat Suriyaga keldi. Suriyada shu mamlakatlarning tuprog'i. Endi Mo'ng'ullarning besib kelayotgan xabari taqalgandan keyin bu İzzuddin Abdussalam haqida bir rivoyat bor manbalarda. Bir o'quvchisi shunda so'g'an deydi. Shu Mo'ng'ullar Damashq, Misrga yaqinlab qolgan chog'da bir talib undan so'rabdi, bir fiqhiy masalani so'rabdi.
Şunun bilan bu bas munozara boshlanib ketgandan keyin İzzuddin Abdussalam achchig'inib debdi. Bu Moğollar hozir islom diyorlarini oyoq osti qilyapsa, musulmonlarning qini to'kilyapsa, sen texi bu yerda shunday ahamiyati yo'q ushoq masalalarni talash tortishib o'tiramsan. Bundaq paytda qilishdan boshqani so'zlash, jihoddan boshqani o'ylashish haromdir deb shunday. Daha yana bir rivayette bunda degani var. Moğollar bizning ziminimizda uyimizga besib kelib turganda kishilarning tahoratning sunnatları, savdo setiqdagi inchki masalalar haqida so'zlashishi, hatto xutba munbarlarda bulardan boshqa temalarda vaz nasihat qilishi ahmoqlikdir, dinni tushunmaslikdir. Bugungi kunda jihoddan boshqani so'zlash vaqtni isrof qilganlik va mas'uliyatdan qochganlik. Bizga ham degan gap emasmikan bu? Albatta, haqiqatan. Bizga ham degan gap emasmikan? Bizning o'ylamoqlarimiz mana mushunda bir ong'i kelgan vaqtda nimaning hozir eng muhim masala ekanligini tushunib ketgan vaqtda muhojiratdagi Uyg'urlarning ichida shunga loyiq bir diniy kayfiyat yarata oladi. Shu vaqtda anadaki buning o'zgarishidan asla umid bo'lishi mumkin. Mana shu yuqorqi voqea bizga jiq narsalarni tushuntirib beradi, so'zlab beradi deb o'ylayman. Men mush ikki so'z bilan nima qilish kerakligi haqida savolga javob berganman. Gapim tugadi. Xo'sh, xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat doktor, yani hakikaten nayet mevzuluk güzel cevap oldu. İnşallah bununla bu sözlerge kulak saldığan insanlarını köplep çıkarıp verir Rabbim. Hem yukarı söylengen meselelerde bu bunu anlayan halkımız, görgen halkımız bununla göre bir meydan, mevka tutar inşallah. Ümidimiz şu. Məsuliyyətimizi ada qılımız, qolumuzda hakimiyyət deyilən bir nəsib olsa, əsli bundaq pəskəşlərini bir buyruqla tügəydi əslində. O günlərimi kilə inşallah. Heç bir nəsib hesabsız qalmaydı o. Rahmətin olsun, bugünkü programımızı müşahede ahırlaşdırıb inşallah aldığımızda yeni bir sanda görüşüş hoşlaşamdıq mıydı qılıb? Oldu. Mağlum size Allah'a emanet. Mağlum rahmet. Qadrli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi temamizni müşahede ahirlashtiramiz. Haqiqatan bu so'zlarning ustiga boshqa bir so'zni so'zlash hojatsiz. Rabbim har birimizga vijdon, g'urur, pokiz bilan paskinni ayirish, nada turib, nada turmaydiganligimizni keskin shaklda ifoda bildira oladigan iymon ato qilsin deb tilaymiz, qadrli ko'rmalarimiz. Allah ömür verse aldığımız ikisini görüşürüz. Aman bağışlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.